Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, muhtaram ustozlar, birodarlar, aziz do'stlar. Biz nimaki ish qilsak, bir shogird sifatida, izdor sifatida, maslakdosh sifatida muhtaram marhum hazratimizni nomlariga, faoliyatlarga, jo'shqin faoliyatlarga munosib bir ish qilishga harakat qilamiz. Mana bu kitobni chiqishi nihoyatda katta bayram. Kitobni sanog'i yo'q hazratning nomlari bilan, u kishining qalamlaridan chiqqan kitoblarni. Lekin bu ilm bilan bevosita bog'liq bo'lgan kitoblari mutlaqo boshqacha kitob deb aytish mumkin. Bosh muharririmiz shu tadbirga taklif qilganlarida bajondil xursand bo'ldik. Bu kitobni birinchilar qatorida o'qish nasib qilar ekan degan niyatda xursand bo'ldim. Lekin birinchi bobini yarmiga yetar yetmas cho'lpon mashhur misrasi ko'ngilga keldi. Boshimni ne ishga berib qo'yibman? Hazrat Xudo rahmat qilsin, suhbatlashgan sari odam u kishidan kelayotgan ilmmi, bilimmi, salohiyatiga oldida dovdirab qolar edi. Kitob o'qiganda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Mundarijani ko'ring, mundarijani. Faqat mundarijani o'qinglar. 7 oyda yozilibdi. 7 oyda yozilmagan, 7 oyda qog'ozga tushgan. Hazrat buni umrbod yozganlar. Bolalikdan boshlab o'qiganda yozganlar. Faqat vaqt soatim bilan o'sha 2014 yil iyunga kelib bitgan. Nihoyatda ma'lumotga boy, axborotga boy, mulohazaga boy, iqtiboslarga boy. Nafaqat bir kishi, bitta katta guruh bu kitobni hazm qilishi nihoyatda og'ir. Katta tayyorgarligi bor odam o'qiydi bu kitob. Har sahifasini o'qiganda, har iqtibosni o'qiganda manbalarni qidirgisi kelib qoladi. Manbalarni ko'rib, taqqoslab, qiyoslab o'qib va keyin qabul qilgisi keladi. Ilmiy kitob mana shunaqa bo'ladi. Ilmiy kitobning tabiati kitobxonni o'qishga, fikrlashga, mushohadaga undaydi. Bir so'z bilan aytganda, taqdimot etilayotgan kitob mushohadaga undovchi kitob deb atash mumkin. Fikrlashga undovchi kitob deb atash mumkin. Birinchi bobi shu din tarixi. Qaraylar, bu yerda hamma tushungan birodarlarimiz o'tirishdi, ustozlarimiz. Odam bu dunyoga nimaga keladi? Dunyo nimaga yaralgan? Din nimaga kerak? Nimaga zarurati bo'ldi bu yorug' dunyoga? Hammasini markaziy o'qi, umurtqasi ilm. Ilmsiz hech narsa yo'q. Bu kitob bevosita ilmga bag'ishlangan ekan. Hazratimizni oddiy bitta savolga bergan javoblarda qancha ilm bor? Avvalgi kitoblarida qancha ilm bor? Hammasi ilm. Ilmsiz bironta gap, bironta so'z yo'q. Xususan islomdan oldingi kelgan dinlarga shak keltirmagan holda, uni hurmatini saqlagan holda, lekin bor holatni yozgani bilan qimmatli bu kitob. Nasrani masihiylik dinini eng nozik, ehtimol eng qaltis o'zaklar joyiga alohida urg'u beradilar. Ruhga e'tibor boshqa, tanaga boshqa, e'tibor boshqa. Bir og'iz gap bilan berib ketadilar, lekin javobini nariga boblarda o'qiysizlar. Javobi keladi albatta. Shuni kutinglar dedilar. 5366 ta xil nusxasi bor ekan Injilda. Injillar haqida, Injillar to'g'risida degan sarlavha bor. Biron joyda kichkim etmaydi Qur'oni Karimlar haqida deb. Chunki Qur'oni Karim bitta, matni ham bitta, ohangi ham bitta, o'qilishi ham bir. U dunyoning qaysi joyida kim o'qimasin,
bir xil qilib o'qiydi. Injil 5000 salkan 5500 xil ekan. Shu raqam o'zi yetmaydimi? U qanchalik hujjatli kitob, din, e'tiqod va islom dini qanchalik e'tiqod. Islom fath haqida alohida bob bor. Islomiy fath. Arabiy istilo, arab istilosi deb dunyo adabiyotida mutaxassislar shunaqa qabul qilishgan, lekin bu kishi aytadilarki, yo'q, islomiy fath deyiladi, arab istilosi emas. Arab bitta xalq bu, bir millat. Lekin g'arb olimlari sal boshqacha talqin qilgan bu jarayonni. Arab va musulmonlik bitta millatga aylanib ketgan deydi. Bir millat deb ishlatilgan, qabul qilingan. Islomiy fathlar bilan sharqdan g'arb tomon ilm bordi, axloq odob bordi, poklik bordi. Bu holatni tushungan tushundi, qadrladi, tushunmagan tushunmadi. Oqibatda g'animlik, dushmanlik olovi yoqildi. Bag'dod shahridagi va boshqa diyorlardagi islomni ilmga bo'lgan e'tibori, kutubxonalarni tashkil bo'lgani, kitoblar va kutubxonalar degan bobi nihoyatda maroq bilan o'qiladi. Men fursatdan foydalanib boyagi hikmat uyi haqidagi yozganlarini o'qib shunaqa fikrga bordikki, shu Hilol nashr zamonaviy Baytul Hikma bo'lsa. Bu kitob chiqarsin, ommalashtirsin, ayni vaqtda ilmiy markaz bo'lish kerak bu. Juda katta mutaxassislar bu ishtirok etayotgan, ishtirok etmayotgan birodarlarimiz orasida ilmiy nuqtai nazardan o'rganadigan mutaxassislar chiqish kerak. Men uzr so'rab aytaman, bundan keyin ilmiy yondashmasdan turib, ilmiy asosni mustahkamlamasdan turib bir narsaga erishish juda qiyin. 21. asr, globallashuv asri, axborot asri, hokazo hokazo asr, lekin ilmsiz, hujjatli ilmiy kishilarsiz, armiyasiz, askarlarsiz o'ylayotgan niyatingizni amalga oshirish nihoyatda qiyin. Ilmiy kishini Qur'oni Karimda, hadislarimizda qanchalik ulug'langani albatta aytilgan. Qaray, Nasiriddin Tusi rasadxonasida 400 ming nusxa kitob jamlangan ekan. 400 ming nusxa. Biz Amir Olimxonlarni 19. asrda o'tgan xonlarimizni maishatga berilgan ilmdan yiroq, kitobdan yiroq deymiz. Yaqinda bir ko'zim tushib qoldi. Rossiyaga uni aldab chaqirishadi. Podshohning huzuriga borib kelgin deb. Yo'lda ketayotganda hibsga olib qo'yishadi. Orenburgmi, qayerdadir. Shunda bu yoqdagi yordamchilariga xat yuboradi. Falon falon narsalarni aytadi. Jumladan falon hujrada, falon odamda shunaqa shunaqa kitoblarim bor edi, noyob kitoblar. Shularni ehtiyot qilib qo'yinglar deydi. Qidirsa chiqadi mana shunaqa. Nasiriddin Tusini 400 ming kitobi qanaqa ekan u? Bitta shu raqamni o'zi yetadi bitta kitob yozishga, 10 ta kitob yozishga. Abdulla Qodiriy Diyori Bakirda yozadi. Qiroatxonalarimiz maqolasida Kilebilev nomiga ochilgan qiroatxonada, menimcha shu Turon eski shahardagi Turon kitobxonasi. Hozir 400 jildga bog'liq musulmon kitoblari bor. Bu fakt emasmi? O'rganishga bir turtki emasmi bizga? Qanaqa kitoblar edi? Kim o'qigan edi? Qanaqa qilib yig'ilib qolgan edi? O'sha Kilebilev kitobxonasi qiroatxonasiga. Kim o'rganadi uni? Men bir qalamkash sifatida, bir ziyoli kitobxon sifatida mana bu kitobdagi turmush tarzi va gigiyena degan bo'limni alohida ta'kidlab aytgan bo'lardim.
1999 yıl dekabr oxirida taklif bo'ldi, yig'ilishdi. Kelgusi yilga nom berish. Takliflar aytinglar dedilar. Tez taklif aytinglar, rahbarga ko'rsatamiz deb. Har kim o'zining taklifini aytdi. Men gigiyena yili bo'lsin dedim. Nihoyatda gigiyena yili kerak edi. Uni siyosiy tomonni men o'ylamagan ekanman, qabul bo'lmadi. Lekin o'sha fikrimda qolaman. Siyosiy tomondan to'g'ri keladimi, kelmaydimi? Gigiyena kitobini, pok tana pokligini, zohiriy pokligini bu chiroyli kitobcha qilib taqsir bolalarga bag'ishlab. Bilmadim, rasm bilan bo'ladimi, rasmsiz bo'ladimi? Dinda poklik qana nima ekanligini maktab o'quvchilariga tarqatish mumkin. Maktab yoshidagi bolalarga mana shu bo'limdan olib G'arbni tanqid qilmasdan turib, uni ahvolini aytmasdan turib, islomda poklik nima ekanligini yozib berish kerak. Endi islom borgunicha, islomiy fath yetib borgunicha G'arbda gigiyena qanaqa bo'lganini nihoyatda alohida ta'kidlash kerak. Hazrat muallifimiz ham sopini o'zidan chiqarganlar. Qanaqa gap, qanaqa mavzu bo'lsa iqtibosi o'zidan keltirganlar. Istagancha o'zlari ham yozishlari mumkin edi. U juda kengayib ketardi. Lekin hammasini joy-joyiga o'zini tili bilan, o'zini e'tirofi bilan yozib ketganlar. 13-chi jangchi degan filmni ko'rgansizlar. AQSh ishlagan bir musulmon islom lashkar boshchisimi hibsga tushib asir bo'lib Yevropaga borib qoladi. Yevropani manman degan sarkardalari u vahima basavlat o'tirishdi shu zalda bitta jonda suv olib kirib hammasi yuvinib chiqadi shunga. Ko'rsangiz ko'ra olmaysiz. Aytsangiz ayta olmaysiz u manzarani. Voy musulmon kishi qotib qoladi, shunaqa ham yuvinadimi? Shunaqa ham qo'l betini yuvadimi deb. Shuni ko'rsatgan o'zi. Bunaqa narsalar juda ko'p. Cherkov ta'limoti haqida, cherkovni hayotda o'rni haqida munosabatlari bor. Cherkov davlatni qo'lga olgan, xalqni qo'lga olgan, turmushni qo'lga olgan, nimaiki bo'lsa cherkovni izni bilan, cherkovni rad etishi bilan bo'lgan. Cherkovga munosabatlar har xil bo'lgan. Kimlardir cherkovga qarshi chiqqan. Cherkovni tartibotlariga. Bu haqda ham alohida so'z yuritganlar. Tib ilmi bilan bog'liq. Islomda tib ilmi. Yana bir bob alohida aytilgan. 1200 bizga Gippokrat qasamyodini tibbiyotchilarimizni qasamyodi deb qabul qilamiz, betlarga yozib qo'yamiz. 1200 yil muqaddam Ishoq ibn Ali al-Rohaviyning Adabut Tabib degan hozirgi tilimiz bilan aytganda kodeksi bo'lgan ekan. Tibbiyotchilarning kodeksi. Sen tibbiyotga layoqating yo'qmi? Men doktorman, men vrachman deb borishing, shifokorman deb borishing gunoh deb qo'yibdi. Hozir hamma kasalxonaga yozib qo'yish mumkin-ku. Tamaddunlar borasida sivilizatsiyalar to'g'risida mulohazalar yuritilgan, Ispaniyani zabt etilishi, Ispaniyani uyg'onishi umuman uyg'onish, renesans hodisasi juda jiddiy hodisa. Dunyo shu vaqtgacha g'arb, sharq deb o'rganib kelindi. Juda ko'p mutaxassislari, olimlari ilmda Yevropa sentrizm deydi. Yevropani yuqoriga olib, sharqqa bepisandlik bilan yozadi. Endi ularda ham, Yevropada ham asta-sekin sharqqa ham e'tibor kuchaydi. Endi uni yuqoriga qo'yib, buni pastga qo'yishlar yo'q endi. Dunyoviy ilmda ham shu qabul qilindi. Xususan bu matematikada, ximiya, fizikada
falakiyot mavzularida qisqa-qisqa, muxtasar-muxtasar yozib ketdilar. Menga juda ma'qul bo'lgani, bir joyini o'qib beraman, 212-betida. G'arbliklar deb yozadilar. Xususan ispan shoirlari musulmon adabiyotidan g'oyatda kuchli ta'sirlanganlar. G'arb adabiyotiga mardlik, botirlik kabi mavzular e'tibor qiling. Majoz so'z san'ati, go'zal badiiy obrazlar aynan Andalusiyadagi arab adabiyoti orqali kirib keldi. Hatto shunaqa yozisharkanki, ularni ham millatchilari, millatparvarlari bo'lgandi. Arab adabiyotiga berilib ketdilaring, faqat arab manbasini o'qiysanlar, ispan tilini unutib yuborasanlar deb yozgan ekan. Qarang. Majoz so'z san'atini arablardan o'rgangan, arab adabiyoti olib kelgan Yevropaga deb o'zini tan olib turibdi. Demak, endi masalani bu tomoniga qaraylik. Hozir g'arb adabiyotini o'qiganlar, g'arb adabiyotiga bepisandlik bor oramizda. Taqvodor birodarlarimiz orasida ham, adabiyotchilarimiz orasida ham, olimlarimiz orasida ham, nafaqat g'arb adabiyoti, g'arb adabiyotini o'qiganga ham panja orasidan qaraladi. Mensimasdan qaraladi, mazah qilib qaraladi. Vaholanki o'zimizdan borgan ekan-ku. Begona emas ekan-ku. Ildizi tub ildizlari o'zimizdan borgan ekan-ku. Nega uni begona sirash mavjud-ku? Vaholanki 20. asr jahon adabiyoti shu majoz so'z san'atini mahorat bilan ishlatib peshqadam bo'lib ketdi. Biz hali hanuz uni eng ibtidoiy usullardan foydalanib, men bir kechadan nariga o'tmay yuramiz. Bir so'z bilan aytganda, juda noyob kitob bo'lgan, mushohadaga undovchi, o'ylashga undovchi, mutlaq haqiqatga da'vo qilmagan holda fikrlashga undovchi kitob bo'lgan. Bir nechta joyda aytganlar, bu haqda alohida kitob yozishga to'g'ri keladi, shug'ullanishga to'g'ri keladi. Ana o'sha gaplarni davom ettirish kerak. Voy Baytul Hikma deganda men shuni nazarda tutgandim. Hazratimizni qancha-qancha gaplari qaynab turgan buloq u, suv qaynab chiqib turadi. U suvni o'rganish kerak, tarkibini o'rganish kerak, foydasini o'rganish kerak, amalga tatbiq etish kerak. Juda ko'p ishlar qilishimiz kerak. Har bitta kitoblari yangi-yangi vazifalarni qo'yadi. Hozir Ismoiljon aytdilar, 15 ta kitob bor. 15 ta kitobdan tugamaydi. Shundan keyin boshlanadi. Tadqiqot, o'rganish, izlanish shundan keyin boshlanadi. Hazratni yozganlarda uchraydigan bitta ibora deb ham bitta ilmiy ish qilish mumkin. Kerak emas, nokerak ish bo'lmaydi. Bu kitob yana bir takrorlab aytaman. Xudo rahmat qilsin ustozimizni, hazratimizni. Kitoblarni qancha bu aytilgan mulohazalar dastlab o'qiganda juda ham chuqurlashmagan bir dastlabki mulohazalar deb qabul qilasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat.